assalomu alaykum aziz muxlis medvedev rossiya yadro qurolidan foydalanishi mumkin bo'lgan 4 ta holatni aytib o'tdi uning hududida yadro quroli yordamida hujum qilinganida rossiya yoki uning ittifoqchilariga qarshi yadro qurolidan foydalanganda agar muhim tajovuz bo'lsa buning natijasida rossiyaning yadroviy to'xtatuvchi kuchlari falaj bo'ladi rossiya yoki uning ittifoqchilariga qarshi tajovuz sodir bo'lgan taqdirda buning natijasida mamlakatning mavjudligi tahdid ostida bo'ladi shundan keyin medvedev rossiya yadro qurolidan foydalanishini aytdi